Apple, Tesla kabi halol kompaniyalardan savdo qilib turib, siz nojo'ya yo'lda pul topayotgan bo'lishingiz mumkin. Buni sizga keling farqini tushuntirib beraman. Savdoda ikki xil kontrakt turi bor. Birinchisi CFD, ya'ni Contract for Difference, ikkinchisi Spot. Buni farqlari nima? CFDda siz olgan mahsulot siz nomingizga o'tmaydi, ya'ni real aksiya sizda bo'lmaydi. Spotdagina sizda real aksiya bo'ladi. Contract for Difference, ya'ni CFDda siz kelajak narxiga shartnoma qilgan bo'lasiz, ya'ni tafovut ostida savdo qilasiz. Bu holatda aksiya sizniki bo'lmaydi, real aksiya sizniki bo'lmaydi va Contract for Difference'da ko'p savdolarda leverage ishlatiladi. Spotda bo'lsa o'zingizni bor pulingizga ola olasiz va bor aksiyadan ola olasiz. Bu holatda T+1 da ishlaysiz. Tasavvur qiling, $100 spotda pulingiz bor, $100 CFDda pulingiz bor. Bu holatda Apple kompaniyasi turibdi deylik, narxi $100. Spotda olyapsiz, 10% foyda qilyapsiz, $10 foyda qilasiz, ya'ni $110 bo'ladi. Plyus agar CFDda savdo qilayotgan vaqtda biriga 100 plechov bilan ishlayotgan bo'lsangiz, siz $100 bilan $10,000 kuchida savdo qilayotgan bo'lasiz va Apple 10% ko'tariladigan bo'lsa, siz bu yoqdan $1000 foyda qilasiz. Logika bo'yicha o'ylab ko'radigan bo'lsangiz, spotda $10 foyda qilyapsiz, CFDda $100 foyda qilyapsiz. $110 va $1100. Farqini o'ylab ko'ring, lekin Contract for Difference ga kirishingizni tavsiya qilmayman, chunki bu nojoiz bo'lgan savdo turi.